Salom do'stlar, Creative House YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Demak, bugun siz bilan qiziqarli mavzuda suhbatlashamiz. Video boshlanmasdan oldin kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Va albatta, oldindan like bosib qo'ysangiz ham bo'ladi. Demak, videoni boshladik. Uyda loyiha nima va u nimadan iborat? Uy loyihasi bu uyning qurilishini amalga oshiradigan hujjatdir. Creative House qurilish loyiha kompaniyasi eng zamonaviy tipdagi kreativ loyihalarni yaratmoqda. Poytaxtimizdagi faoliyati bilan nom qozongan ushbu kompaniya endi viloyatimizda ish boshladi. Vaqtni boy bermang, hozirroq bog'laning. Alo, Creative House? Qurilish tuzilmalari, ishlatiladigan materiallar, kommunikatsiyalar va uy dizayni haqida chizmalar va barcha kerakli ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Shartli ravishda loyihalar, eskiz, dizayn loyihalari va ishchilarga arxitektura va qurilish loyihalari kabi turlarga bo'linishi mumkin. Ularning orasidagi asosiy farq shundaki, eskiz loyihasi faqat me'moriy qism va asosiy qurilish chizmalarini o'z ichiga oladi. Hamda me'moriy qismga qo'shimcha ravishda ishchi loyiha qurilish qismini to'liq va batafsil tavsifini o'z ichiga oladi. Bu qurilishning barcha bosqichlarini va dizaynlarini, shuningdek barcha muhandislik tizimlarini, isitish, kanalizatsiya, elektr tarmoqlari va boshqalarini o'z ichiga oluvchi ko'p sahifali hujjatdir. Ishchi loyihani tayyorlash ko'proq vaqt talab etadi va buning natijasida bunday loyihaning qiymati eskizdan ancha yuqori. Xususiy uyning to'liq loyihasi quyidagi bo'limlarni o'z ichiga oladi: me'moriy yechimlar, konstruktiv yechimlar, muhandislik bo'limi. Tanlangan uy loyihasiga qarab loyiha hujjatlari tarkibi farq qilishi mumkin. Yakka tartibdagi uy-joylar va kottejlar qurilishida eskiz loyihalari tez-tez ishlatiladi. Xulosa qilib aytish mumkinki, uy loyihasi qurilish bosqichlarining batafsil tavsifi, ishlatiladigan materiallar va ularning soni, individual dizaynlar chizmalari va binoning umumiy rejalaridir. Bu ichki makonning qulayligidan binoning kuch-quvvat xususiyatlariga qadar ko'plab muammolarni kompleks hal qilish. Yaxshi tayyorlangan loyiha butun dunyodagi uyning to'g'ri joylashuvidan yong'in xavfsizligi talablariga qadar barcha jihatlarni hisobga oladi. Xo'sh, sizga tushunarli bo'ldimi? Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.